Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Ayni damda biz Farg'ona viloyati, Farg'ona tumani Vodil shaharchasidamiz. Bu yerga yig'ilishimizdan maqsad tuman hokimligi tomonidan men hojilarimiz katta hojiga ziyoratga ketishmoqda. Ko'rib turganingizdek, odam gavjum. Hozir sizlar bilan yaqindan ushbu jarayon bilan tanishib o'tamiz va kuzatamiz. Aziz do'stlar, ayni damda mana ziyoratchilarimizni olib ketgani maxsus avtobuslar tashrif buyurdi. Allohga omonat, hamisha ko'p qatorida safarlar bexatar bo'lib, Muzdalifada, Arofatda, Jamarotda ilohim Alloh o'zi kuch quvvat bersin. Safarlarni bexatar qilsin, yana diydor ko'rishli baxtga hammamiz muyassar qilsin. Mana Murod akamiz ham beldan baquvvat qilib baylab, xizmatda xudo qolasa. İlahi mayaş hoca analar, hoca gelip ziyaret geçiyor, sağ olman bağırıp gelip yüz görüşler nasip olsun. Amin. Allah. İlahi amin. Allah subhanahu wa ta'ala şu künge yetkizgenine şükür. Bana hacıya gitti biz sağ boru salamet geliyle Allah subhanahu ibadelerde küçük vat atı aksan yüzümüz yara boru sağ salametle vatanımızı gelişimizi kutu hemmemizge nasip olsun. Allah. Allohga ham payg'ambarimiz durus salovatlar bo'lsin. Yurtimiz obod bo'lsin. Mana har safarlariga chiqyapmiz. Ko'p qatorida o'sha amallarni chiroyli qilib bajarib kelishida Alloh o'zi qodir qilsin. O'sha qallarni o'zi yengil qilsin. Robbil alamin. Allohu akbar. Amin. Alloh taolo vatanimizdan hajga chiqayotgan hamma hojilarimizni, hoji onalarni, hoji dadalarni safarlarini bexatar qilgin, ibodatlarini hajji mabrurlardan bo'lishligini nasib qilgin. Parvardigoro bularni o'sha xalqimizni haqida, vatanimiz haqida qilayotgan duolarini ijobat qilgin. Bu sharoitlarni yaratib bergan barcha yurtboshimizdan tortib barcha qo'yi rahbarlarni ham Alloh hammalarini maqsadlarini hosil qilib, Parvardigoro yana chiroyli yaxshilik, xursandchilik kunlarda bular bilan yana diydor ko'rishadi. Alloh o'zing nasib va ro'za aylagin bi rahmatika ya arhamar rohimin. Mana ko'rib turganingizdek, ichkari tomonga haj ziyorati muborak bo'lsin degan banner kattagina qilib chiqarib joylashtirilgan. Albatta, bu ham bir ko'rk berib turibdi. Barchani ko'nglida hozir qisqa jon to'la yuraklar, aziz do'stlar, ko'rib turganingizdek o'z yaqinlarini kuzatish bu qandaydir boshqacha tuyg'u bo'lsa kerak. Albatta, ko'rib turganingizdek chavar ortida yurtdoshlarimiz o'z yaqinlarini kuzatish bilan avvora. Ularning ichida qanday qisqa jon o'tayotganini esa o'zlari bilishadi. Ichki ishlar tomonidan nazorat ishlari ko'ngildagidek va qattiq ham olib borilyapti. Albatta, bu ham bizni hojilarimizni va vatanimizni tinchligi uchun albatta. Mana hurmatli kuzatuvchilar, bu yerda Muhammadjon ham o'z bobojonini his hayajon bilan kuzatyapti. Ayni damda mana Omi qiling endi. Omi yaxshi bo'lib hozir. Omi qiling. Bobom yaxshi bo'lib ketsin. Bobom yaxshi bo'lib ketsin. Yashing. Barchamizni chaqirsin xudo xolasi. Alloh ushbu Makka va Madinalarga. 17 ikkan xo'p. Endi bo'ldi, olamiz. Onajonim va jigarim kejonim, hozir haj safariga kuzatyapmiz. Alloh ilohim xayrli qilsin hajlarini.
barcha amallarni eson-omon bajarib, bag'rimizga sog'avon qaytishlari nasib qilsin. Borlariga shukr, jigarim ham, onam ham. Bu yerda tasvirchi ukalarimiz ham o'z dadalarini jo'natishyapti, ya'ni Ergash otamizni, mana qabrga qo'y endi. Jiz huzga ham yo'q edi endi. Alloh dargohiga qabul qilib chaqiryapti. Allohim hammani nasib qilsin. Xudoda bizlarni ham nasib qilyapti. Xudoga shukr, mana borib ibodatlarni bajarib, sog'-salomat yurtimizga qana qaytib kirib kelish nasib qilsin. Yurtimiz tinch bo'lsin. Xonadonlarimiz obod bo'lsin. Hammani xonadonlar obod bo'lsin. Kimni niyat qilayotgan bo'lsa, Alloh niyatlariga yetkizsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. الله مغفر لنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات ورفع درجات ومنزل المراكز وقاضي الحاجات ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا وقرة أعين واجعلنا متقين إماما اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وعجلنا من هز الدنيا وعذاب الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين رحمت ey bor Xudoyo, shu bugun safarga chiqayotgan hammani, safarga kuzatayotganlarni hammani o'zing tani jonini sog' qilgin. Yurtimiz tinch bo'lsin, xonadonlarimiz obod bo'lsin, hamma bolalarimiz o'qimishli bo'lsin, ilmli bo'lsin. O'sha Arabistonga hajga boradiganlar safi kengaysin, hamma niyatiga yetsin ilohim. Albatta oltin olma duo deganlaridek aziz do'stlar, duolarni oldik. Xudo xolisa bu yog'i barchangizni birgalikda kuzatishda davom etamiz. Dadamlarga salom ayting. Yaxshi bo'lib kelinglar, omad sizga bersin, kuchlar bersin. Lekin amaliyotda dargohda qabul qilsin. Hamma ummatlarni ham chaqirib, Xudo xolasa bizni ham safarlarimizni Alloh bexatar qilsin. Hamma 70 kunimizgacha o'tadi, ha amallarni bajarish. Alloh bizni oson qilsin. Alloh. Atamga beraman. Lahomi, avvalo shunday sharoitlarni yaratib bergan prezidentimizga katta rahmat. Hammani nasibasi shu hajlarga borish nasib qilsin. Bormagan odam o'zi qolmasin. Shularni qodirchi ukamlar ketishyapti. Ukalarimni ham tanijonlari sog' bo'lib, oy boron sog'-salomat amallar yaxshi va salomat qaytib kelsin ilohim. Xudoyo, yurtimiz tinch bo'lsin hamisha. Hamma borib salomat borib kelsin ilohim. Shukr sizlar. Mullaning Allohim o'zingga beadablik hisob hamdu sano bo'lsin. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga bizlardan durud va salom salovatlar bo'lsin. Amin. Allohim o'zini baytida mehmon bo'lishlikni Alloh nasib qilganiga shukr. O'shancha mablag'ni yetkazganiga shukr. Allohim har banda farzandini orzu havasini ko'rsin. Hamma umid bilan farzand bo'yapti. Hamma ota-onalarning farzandlari vaqt soati bilan ota-onalarini yo o'zlari yo bo'lmasa onalari bilan haj safarlariga buyurishni nasib qilsin. Allohim o'sha yerga borib yurtimizga, xalqimizga, har bir xonadonga biz tilaymiz hammani o'sha yerga borishni nasib qilsin. Alloh akbar. Rahmat, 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 rahmat. Rahmat, rahmat. Bo'ldi endi, ha, bo'pti. Shuva, bo'pti. Bo'ldi, ha, ha, ha. Ha, bo'ldi, bo'ldi, ha. Endi bo'pti. Ha, ha, ha. Bo'pti. Do'stlar, biz esa ushbu jarayonni sizlar bilan birgalikda kuzatamiz. Mana bu yerimda do'stlarimiz turishibdi, Soyibjon, Muhammadjon. Gapirib qo'yinglar endi, ketdi. Yen nima mikrofondan? Yaxshi borib kelsin hojilarimiz, Xudo xolasa. Mana men mikrofondan qochardim. Gapiring. Yaxshi borib kelsin, Xudo xolasa. Doim barchamiz chaqirsin. Xudo xolasa. Xolajon, nima qiling? Muhammadjon ozgina tortinchoqlik qilyapti hozir ayni damda. Sog' bo'linglar do'stlar.
Aziz do'stlar, ko'rib turganingizdek, tumanimiz tomonidan ketayotgan hojilarimizni tinchligini saqlash maqsadida albatta ichki ishlar xodimlariga alohida tashakkurlarni bildirib qolamiz. Ana shu yigitni tanigan odamlar mana, tanimaydigan yo'q bo'lsa keraksiz, ha? Sizlarga foyda shatta bo'ladi. Xudo xolasa. Kim ketyapti? Mana barchaning yuragida qisqa hayajon to'la aziz do'stlar ko'rib turganingizdek. Men Farg'ona tumani hokimi o'rinbosari Toshpo'lat Ilhomjonman. Bugun Farg'ona tumanida Haj 2024 mavsumi doirasida hojilarimizni Saudiya Arabistoniga haj ziyoratini o'tash uchun yuborish marosimida yig'ilib turibmiz. Mana haj mavsumida Farg'ona tumanidan hozir 90 ga yaqin hojilarimiz ziyoratga jo'natish marosimida yig'ilib turibmiz. Ko'rib turibsizlar, mana hojilarimizni kayfiyatlari yaxshi. Yurtimizdagi barcha rahbarlarda qolaversa muhtaram prezidentimizni barchalarini duo qilishyapti. Barchalarining sog'liklari ko'rilgan, transport vositalari tayyorlangan. Hozir bugun kechga Saudiya Arabistoniga shu Farg'ona shahridagi xalqaro aeroportdan jo'natamiz. Mana hozir hojiota hojionalarimiz ichki binoga kirib, albatta ketish oldidan ozgina darslikni eshitish uchun hozirlik ko'rib turishibdi. Albatta duodamiz, bular ham biz uchun duodalar aziz do'stlar. Ne kadar hayajonli daqiqalar do'stlar. Xudo xolasa, tashqi tomonda turgan hojat va hojonalarimiz ichki tomonga birin-ketin kirishyapti. Biz esa kuzatishda davom etamiz. Mana Ablahat akamiz ham shu yerda tasvirga olish ishlari bilan mashg'ul. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Yurtimiz tinch bo'lsin. Hammalaring tandolaring sog' bo'lsin. Ilohim, sizlar ham bizga o'xshab, ashna latkaga Allohim o'zi chaqiraversin ilohim. Hammalaring sog' yuringlar. Ilohim, amin. Xudoya chindi oy omonlikda borib kelaylik sog'qana. Bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillah va salatu va salam ala rasulillah. Alloh subhanahu va taologa beadad hamd va sanolar bo'lsin. Payg'ambarimiz Muhammad musaffo sallallohu alayhi vasallamga durud salovatlar bo'lsin. Alhamdulillah mana yurtimiz rahbari tashabbuslari bilan mana diniy idoramiz rahbarlari, diniy qo'mitamiz rahbarlarining tashabbuslari bilan mana yurtlarimizdan mana hojilar haj amal majarish uchun qadam rangida qilib yo'lga chiqishyapti. Shular qatori mana Farg'ona tumani hokimligi, mana diniy idora, diniy qo'mita tashabbuslari bilan mana biz ham Farg'ona tumanidan 48 tadan hojilarimiz, mana 96 nafar hojilarimiz, 2 nafar 50 boshi guruh rahbarlari tomonidan mana buyuk haj ibodatini bajarish uchun mana Makka-i Mukarrama tomon to'planib safar tadorrudida turibmiz.
Parvardigora bu olib ketayotgan barcha hojilarimizni, hoji akalarimiz, hoji otalarimiz, hoji onalarimiz hammalarini sihat salomat borib, chiroyli holatda ibodat qilib, yana xodimlariga sihat salomat qaytishini Alloh nasib etgan bo'lsin. Barchalarimizni o'sha yerlarda qilinadigan duolarni, ibodatlar Alloh qabul qiladigan, safar mashaqqatlarini yengil bo'lishligini Alloh nasib etgan bo'lsin. Va barcha mana bu yurtdoshlarimizni, bu havas bilan qarab turgan yurtdoshlarimizni hammalarini ham bu muborak haj safarlariga, umra safarlariga borishlarida Alloh ularni hammalariga nasib etgan bo'lsin. Mana bu bizlarga sharoit yaratib bergan yurtdoshimiz tomonidan va barcha quyi rahbarlarni hammalarini olib borayotgan faoliyatlarda Alloh yordamchi bo'lsin. Barchalardan Alloh rozi bo'lib, mana bunday xalqqa xizmatda charchamasdan xizmatda bardam bo'lishini Alloh hammalariga nasib etgan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hammalarni tabriklaymiz. Rahmat sizlarga. O'ylaymizki, muhtaram prezidentimiz tashabbusi bilan mana haj amallarini bajarishga ham juda ham yaxshi sharoitlar yaratilyapti. Yildan yilga boruvchilarning soni ko'payapti va albatta tanlovda ham mana hoji akam o'zlari bilanlar imkon darajasida aytishim mumkin 100% adolat bilan tanlanyapti. Sizlar ichlarida o'tirganlarning hammalari mana shu bu safar katta haj amaliga borishga haqiqiy munosib deb topilgansizlar. Yillar davomida kutganlaringiz bor ichlaringda yoki el yurtga, dinga, ota-onasiga sodiq xizmat qilib mana shu sharafga erishib o'tirganlar bor. Ota-onani, farzandlarni duosini olib, el yurtni duosini olib, otasi, onasi bilan birgalikda hamrohlikda ketish nasib qilganlar ham o'tiribdi. Hammalaringga mana shu muborak imtiyoz, mana shunday haj amalini bajarib kelish nasib qilgan bo'lsin. Endi ikki og'iz mana hozir hoji akam sizlarga aytgan bo'lsa kerak, bizning tumanimizda mana qo'shimcha o'rin olishga ham harakat qilib, fuqarolarimizni ko'proq yuborishga harakat qildik. Avvalambor sizlar mana shu Farg'ona tumanining yuzi bo'lib borib kelish nasib qilsin. Bu joyda mana 50 boshlar tayinlaganmiz. O'ylaymizki, hammamiz e'tiqod sohasida shariatga amal qilish bo'yicha, iymon farz amallarni bajarish bo'yicha dunyo musulmonlari ichida eng o'rnak bo'ladigan mana shu O'zbekiston o'lkasidan ketyapsizlar. Allohim mana shunday yorug' yuz bilan qaytib kelish hammamizga nasib qilsin. Amin. Mana shu joyda o'tirganlaringizni hammalaringiz sog' salomat bilan, yorug' yuz bilan, xursandchilik bilan yuzlaringizda mana shu tabassum, nurli kulgu bilan hammalaringizni kutib olish bizga ham nasib qilsin. Biz umid qilamizki, ilohim avvalambor yurtimizni tinchligi, obodligi qolaversa, muhtaram prezidentimizni sog'-salomat uzoq umr bizga rahbar bo'lib yurishlari uchun boshqa rahbarlarni sizlarga qilayotgan mehnatlari, xizmatlarini hisobga olib tinmay duo qilasizlar. Farzandlarimizni baxtini, saodatini ko'rish uchun duo qilasizlar. Amin. Ilohim bizga ham mana shunday amallar nasib qilsin. Amin. Biz ham ilohim ota-onamizni yuzini silab tavof qilib yana borib kelish hammamizga ham, biz ham umid qilamiz, nasib qilsin. Men juda ham havas qilaman, niyat qilardimki mana shu sizlar oralaringda biz ham birga o'tirib, mana shu sizlar bilan birga mana shu amalni bajarib kelishga. Lekin katta hajga ham, mana shunday hajlarga ham Alloh nasib qilgan inson bor ekan. Mana shu narsa sizlarga nasib qildiki, demak Alloh sizlarni eng suygan bandalar qatorida ko'radiki, buni sharaf bilan borib amallarni ado qilib kelasizlar degan umiddamiz. Biz sizlarni duo qilib turamiz. Ilohim mana shu nechta odam samolyotga chiqib o'sha muqaddas joyga qadam qo'ygan bo'lsa, yana qaytib mana shu bizning muqaddas zaminga qadam qo'yib qaytib kelinglar. Biz doim xizmatdamiz. Mana shu muhtaram prezidentimiz bosh bo'lib, viloyat hokimi, mana tumandagi rahbarlar hammamiz sizlarni tinchliklaring, osoyishta yashashlaring, tinch, baxtli hayotda duo qilib uzoq umr yana birga ko'rish uchun doim xizmatdamiz kechayu kunduz. O'ylaymizki, mana shu oxirgi 2 yilda mana bizga rahbarlik nasib qildi.
harakat qilib, kerak bo'lsa sog'lig'imizdan, vaqtimizdan ayamasdan kecha kunduz xizmat qilyapmiz. Bitta umid qilardim. Ilohim bizni ham duo qilinglar. Albatta, muhtaram prezidentimiz ishonchini bizga ham oqlash nasib qilsin. El yurt yonida doim bizni ham yuzimiz yorug' qilsin. Ilohim Xudo xolasa mana shu amallar bajarib kelgandan keyin har bittalaringni uylaringga borib sizlarni ziyorat qilish bizga ham nasib qilsin. Mana shuni so'rab qolamiz. Yana bir bor hammalarga muborak haj xursandchilik bilan o'zlaring ko'ngildagidan nima tushgan bo'lsa, o'sha narsani amalga oshirgan holda sog'u salomat, yana ham yosharib, baquvvat bo'lib, iymonlaring, e'tiqodlaring mustahkam bo'lib qaytib kelish nasib qilsin. Rahmat sizlarga. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allohum. O'zing yaratgan bu o'tkinchi imtihon sinovli dunyoda bizlarni yashash davrimizga juda katta bir marhamating, inoyatingni Xudoyim taolo o'zing nasib qilding, o'zingga beyonda shukr. Barcha yurtimizga berib turgan ne'matlaringni qiyomatgacha yurtimizdan Alloh ko'tarib qo'ymagin. Avvalo shu mustaqilligimizga o'zing sabab chiqqansan. Birinchi yurtboshimizni Alloh rahmat qilsin. O'sha paytda xizmat qilganlarda, o'tganlarda Alloh rahmat qilsin. Hozirgi kunda shu yurtimizni ravnaqi, xalqimizni manfaati uchun tinimsiz yurtma yurt yurgan yurtboshimizni ham avvalo Allohdan jonlar nasib qilsin. Ofat balolardan saqlagin. Shu yurtimizni ravnaqi, xalqimizni manfaati yo'lida yurtboshimizni, viloyatimiz, mana tumanimiz hokimini, hamma xodimi, xodimalarni orqa-orqa borayotgan barcha bir sharafli, xayrli ishlarda Alloh ularga o'zing kuch-quvvat, o'zing yorim madad kamilam. Allohim Parvardigor, mana huzuringga safarga chiqishyapti. Alloh safarlarni bexatar qilgin. Sog'-salomat ulug' makonlarga borib, ulug' ibodatlarni ado qilib, o'zingni to'la-to'la rahmatingga o'ralib, sog'-salomat yurtimizga, xonadonlarga kirib kelishlarini Xudoim nasib etsin. Kelganlarda biz ham ularni ziyorat qilib, duolarini olishligimizni Xudo bizlarga ham o'zing nasib etsin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Mana hozir ikkinchi avtobusimiz ham keldi. Yuklar, ya'ni bagajlar asta-sekinlik bilan yuklanyapti. Va birinchi avtobusimizga hojat hojonalarimiz sekin chiqishmoqda. Mana bu nimasi yetib qolmasmikin? Jalanga solinga. Hojilarimiz avtobuslarga joylashish bilan band hozir. Ayni damda yaqinlari esa isqayjonga to'la yuraklarda kuzatishmoqda. Siz esa buni guvohi bo'lib ko'rib turibsiz. Albatta, hurmatli kuzatuvchilarimiz, avtobusga chiqishayotganda hojilarimiz bu tomonga qarashganda odam ko'p. Shuning uchun biroz topishlari qiyin bo'ladi. Thank you.
Ha, Mahli opamdan taklif tushyapti, ketayotganini tagiga yozib qo'yilgan ekan titrlarda. Mana ketish chog'ida eshiklar ochildi. Avtobuslar o't oldirildi, xudo xolasa. Oz soniyalardan keyin yuradi. Mana yurishga duolar bo'ldi. Birin-ketin xudo xolasa avtobuslarni kuzatamiz. Albatta, yo'l patrul xizmati boshchiligida sapra deymizmi, sapra bilan ketishadi. Mana barcha yaqinlarini kuzatyapti, aziz do'stlar, ko'rib turganingizdek. İkinci avtobusumuz ham yo'lga chiqdi. Yo'llari bexatar bo'lsin deymiz aziz do'stlar. Endilikda xudo xohlasa Saudiya Arabistoniga borishganda jonli efir qilishga harakat qilamiz. Sizdan iroqlashmanglar, kuzatishda davom etinglar. Mana ko'rib turganingizdek hamma tarqaldi. Ichki ishlar xodimiga alohida, xodimlarga alohida tashakkurni bildiramiz. Bizga chet eldan Rossiya davlatidan turib Abdulvarish yaxshimi? Videolarni jo'natib turgan yigit shu yigit bo'ladi. Biz o'zimiz shaxlayotdik. Mana endi o'zi shu yerda. Endi jo'natgan videolarni montaj qiladi. Gapirib qo'ying kuzatuvchilarga. Assalomu alaykum barchalaringizga. Hozirlarim sog' salomat bor kelishsin, ziyoratlar qabul bo'lsin. Sizga ham rahmat. Rahmat Muhammad Ali. Barchaga omad, hojilarimiz eson yetishsin. Yana tez orada sizlar bilan ko'rishguncha do'stlar, sog' bo'linglar. Sog' bo'lasizlar.